Assalomu alaykum, hurmatli YouTube foydalanuvchilari va kanalimiz a'zolari. Mana keyingi darvozamizni o'rnatib oldik. Darvozamiz ini 360 bo'ldi, balandligi 285 bo'ldi. Fasoni doimgi, demak shu arqon fason deydi, shu fasondan bo'lgan. Materiallari o'sha vibrali bo'lgan, 6 4, listlari o'sha qalin 1 3dan bo'lgan. Kraskalar ham ko'rib turibsizlar, no kras bo'lgan, doimgidek. Video joylab boramiz, ko'rib turasizlar, shu bilan bir xil darvoza bo'lgan. Shu videoga qarab zakaz berishgan egalari ham xudo xohlasa, xizmat bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Telefon nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Aloqa chiqa olasizlar, WhatsApp, Telegram, Imo hammasi mavjud. Listlari o'sha 1 3 bo'lgan listlari. Zamok original zamok bo'lgan. 5 ta kalitli bo'lgan zamoklar ham. Man orqa ko'rinishlarini ham ko'rishingizlar mumkin. Orqa tarafi o'sha seri rang bo'lgan orqa tarafi. Mana orqa ko'rinishi, mana holati. Ko'rib turibsizlar o'zingizlar. O'rtasidan biklari katta qanotlar, o'rtasidan biklari sentr uchkali bo'lgan. Darvozamiz Jizzax viloyati Qallarol tumani Beshariq qishlog'iga o'rnadi. Xudo xohlasa, xizmat bo'lsa, aloqa chiqa olasizlar. O'zbekiston bo'ylab dostavka ustunovka xizmatlari mavjud. Telefon qilsanglar, hammasini, narxini, bog'liq hammasini tushuntirib o'tamiz. Chunki hozir narxni aytmasligimiz sababi bu ko'pchilik so'rashyapti, narxini ham birovlar aytib o'ting deyishyapti. Prosta bizda 10 kun 15 kun o'tmasdan narxlar o'zgaradi. Materiallar ko'tarilishini hisobiga narxlar to'g'ri kelmay qoladi video ko'rayotgan odamga. Shuni hisobiga narxlarni aytilmaydi videoda.